رسوله أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى حمد پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم گه صلوات و سلام لر او ذاتنین صحابه لردن الله سبحانه و تعالی اوز راز بگن بوسن قیامت که قدر بو ذاتلرنین منهج ده بردوام بولوب ظاهر بولوب باردگن امت که الله نین نصرت رحمت و نجات بوسن رسول اطراف دگی ایاللر ترکم صحبتلرمزنی navbatdagisi suhbatlashmoqchimiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizni manfaatli qilsin. Rasul atrofidagi ayollar tarixlarini, siyratlarini o'rganishlik mobaynida u zotlardan o'rnak olish, ularning yo'llaridan yurishimizda Alloh subhanahu va taolo bizlarga yordamchi bo'lsin. Bugun Allah'ın izni tevfiqi bilen Hafsa binti Umar radiyallahu anhuma haqları da yani Hafsa onamız haqları da sohbetleşemiz. Hafsa onamızın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin zavcayı mutahharalardan müminlerinin onalardan ikelleri doğrusu da bu zat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hayatları da cüde muhum o'rin egallaganlari to'g'rilarida ham suhbatlashib o'tamiz. Hafsa binti Umar radhiyallohu anha. Bu zot Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu ning qizlari bo'ladilar. Umarning eng to'ng'ich qizlari hisoblanadilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga hali vahiy kemasidan oldin 5 yil oldin tug'ilgan ekanlar. 5 yoshlarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga vahiy kelgan, ya'ni Hafsa onamiz tug'ilgan paytlarida Makkada tug'ilganlar, Hazrat Umarning to'ng'ich qizlari. Quraysh o'sha Hafsa onamizning tug'ilgan yillarida Ka'bani qaytadan qurish maslahatini qilishgan paytlari bo'lgan. Ka'bani qayta qurilishi to'g'risida tarixda alohida mavzu bor. Makka u paytda payg'ambarlik hali da'vati kelmagan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Makka mushriklarini ichida yashayotgan paytlari. Makkaliklar Ka'baning e'tibori bobolaridan qolgan, ya'ni Ibrohim alayhissalomdan qolgan bu Ka'bani qaytadan qurmoqchi bo'lishadi. Shunda aytishadiki, kelinglar, Ka'ba Allohning uyi, bizning bobomiz Ibrohimdan, Ismoildan qolgan muqaddas uy, bu uyni buzib qaytadan quraylik. Faqat shart shuki, kim bu qurilishga mablag' sarflasa, halol puldan sarflasin. Zinodan, ribodan, turli xil noshar'iy, ya'ni noqonuniy yo'llardan topilgan pul sarflanmasin degan shartni qo'yishadi. Qarang, tavhid kalimasiga, fitrat mavzulariga hali payg'ambarlik kelmasdan ham odamlar e'tibor qaratgan. Yana qiziq hodisa, o'sha Ka'bani Makka mushriklari pul yig'ishib, o'rtaga tashlashib, qaytadan qurishgan paytida Ka'baning oldida Hatim degan joy bor. Otni taqasiga o'xshagan joy bor. Qanday ko'rgan? O'sha joyga u ham Ka'bani ichi aslida. Baytullohul Harom o'sha taqaga o'xshagan joy ham Hatim deyiladi. Ka'baning ichi hisoblanadi. Shuni ichida kim namoz o'qisa, Ka'baning ichida namoz o'qiganlik savobiga ega bo'ladi. Borganlar ogoh bo'ling, Makkaga borgan paytingizda Ka'baning ichiga kira olmasangiz ham, ya'ni eshikdan kirib ichida namoz o'qiya olmasangiz ham, lekin o'sha Hatim degan joydan yarim devorni ichiga kirib namoz o'qisangiz, Ka'baning ichida namoz o'qigan bo'lasiz. Nima u yarim bo'lib qolgan desa, Makka mushriklari haromdan topilgan pulni ishlatmaymiz deb shart qo'yganlari uchun yig'ib olib kelgan, o'rtaga tashlagan pullari Ka'bani butunlay qurib oxiriga yetkazishga yetmagan. Tasavvur qilyapsizmi? Harom shu darajada ko'p bo'lganki,
zinodan topilgan pul shunaqa yoyg'in bo'lganki, bitta Ka'bani buzib qaytadan qurishda halol pul yetmagan. Va shuni halol pul bilan quramiz deb o'sha bo'yicha qoldirishgan. Bo'ldi, yetmadi deyishgan. Undan keyin bir necha bor Ka'bani qaytadan ta'mir qilindi, qaytadan ba'zi o'rinlarda qurildi, ba'zi o'rinlarda buzildi, ba'zi joyda talofat yetgan joylar qayta restavratsiya qilindi, lekin o'sha xatim turdi. O'sha Makka mushriklarining o'zaro kelishib qilgan ishlari bo'yicha qoldi. Hatto Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu anhuma Ka'bani o'sha xatimni to'ldirib qurganlar, bitirib qo'yganlar. Lekin Hajjoj kelib buzib qaytadan o'z holiga keltirib qo'ygan. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'zlarini bir tashvishlari ham bor edi. Oysha onamizga qarab aytardilarki, "Seni qavming", ya'ni Qurayshga ishora qilib aytganlarki, "Seni qavming gap so'z qilmagan deydi, men xatimni butun qilib Ka'bani butun qaytadan buzib qaytadan qurardim, eshigini pastroq qilardim" deganlar. Mana bu tarixlarni o'rganish mobaynida, jarayonida biz musulmonlar jamiyatning holatini e'tiborga olishimiz kerak bo'lar ekan. Og'ziga kelgan gapni gapirib o'raveradigan, kallasiga kelgan fikrni o'rtaga tashlab o'raveradigan bo'lmasligimiz kerak ekan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdek zot, vahiy bilan quvvatlanib turgan zot, Alloh subhanahu va taoloning buyruqlarini bajarib turgan zot Oysha onamizga, "Agar seni qavming gap so'z qilmagan deydi, Ka'bani qaytadan qurardim" demasdilar. Deyaptilar ya'ni. Makka siyosiy, ijtimoiy holatini e'tiborga olyaptilar. Mavzu kelgan uchun biroz tafsilli bayonga kirishyapman, bizga kerak mavzu bo'lganligi uchun. Biz ham musulmonlar o'raroq zehnimizni ziyrakroq qilishimiz kerak. Biz tog'da yashayotgan hech kim atrofimizda yo'q odamlar emasmiz. Har bir insonning, har bir jamiyatning holatiga qarab musulmonlarning manfaatini ko'zlaydigan ishlarga qo'l urishimiz kerak. Haqni aytyapman, men hadis aytyapti-ku, bu oyat keltiryapti-ku bu deb qattagi betayin odamlarning gaplariga ishonib jimjimador gaplar bilan musulmonlarga ommaviy zarar keltirib qo'yishdan saqlanishimiz kerak. Shariatning maqsadlariga kiradi shu. Demak, o'sha Hafsa onamiz tug'ilgan yillari Ka'bani qayta qurilish maslahati bo'lgan yillar ekan. Bu payg'ambar alayhi salatu vasallamning risolat vazifalariga 5 yil boradi hali. 35 yosh atrofidagi zot bo'lganlar o'sha paytda. Shunda tug'ilgan ekanlar Hafsa onamiz. Hafsa onamizdan, ya'ni 35 yosh katta ekanlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Hafsaning ma'nosi, Hafsa bu rahmat degani, ya'ni bizda o'zbeklarda mehribon degan ayolning nomiga o'xshagan. Ma'nosi rahmat. Yana bir lug'atshunoslarning gapi bor ekan, hafasa desa, hafasa bu asli muannas, ya'ni jenskiy roddagi ism. Bu sherni farzandiga ham hafasa, hafsun deb aytilar ekan. Arablarda hafsun desa, sherni farzandiga ham aytilar ekan. Hafsa sherni qiziga ma'nosida ham ishlatiladi. Ya'ni Hazrati Umarga biroz ishora bor bu joyda. Sherni bolasi, ya'ni Hafsa radhiyallohu anha haqlaridagi kelajakda agar esimdan chiqmasa keltirib ham o'tib ketarman. Ta'riflaridan biri otasini qizi deb ta'rif berishardi. Ya'ni shijoatkor, haqiqatparvar va ko'p rashkchi bo'lganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni juda ko'p rashk qilar ekanlar. Doim taftish qilib yurar ekanlar. Qayerdan keldingiz, qayerga bordingiz, nima yedingiz, nimaga uni oldida uni yeysiz degandek gaplarni qilar ekanlar Hafsa radhiyallohu anha. Odatda arablarning odatiga ko'ra kuniga belgilanardi. Masalan, Ummi falon,
yoki Abu falon deganga o'xshagan kuniyalar bor. Falonchining onasi, pistonchining o'g'li deganga o'xshagan. Hafsa onamiz to'g'rilarida bunaqa kuniya yo'q. Ya'ni kitoblarimizda, tarixiy siyrat kitoblarimizda ham Hafsa onamizning o'zlarini nomi zikr qilinadi. Buni ham ulamolarimiz alohida keltirishgan ekan. O'zlarining nomlari bilan Hazrat Umar kuniyalanganlar. Hazrat Umarning bitta kuniyalari Abu Hafsa. Hafsaning otasi. Deb kuniyalanganlar dadalari Umar radhiyallohu anhu. Onalari Zaynab binti Maz'un radhiyallohu anha. Zaynab binti Maz'un bu Usmon ibn Maz'unning singillari bo'ladi. Usmon, Abdulloh, Qudoma ibn Maz'unlar bor. Bular sahobalar Alloh subhanahu va taoloning tanlangan zotlari. Bu zotlar ni singlisi hisoblanadi Hazrat Umarning ayollari, demak Hafsaning onalari bo'ladilar. Sa'ib ibn Usmon ibn Maz'un. Bu kishi demak amakivachcha bo'ladimi? Tog'alarining o'g'li bo'ladi. Hafsa demak yuqorida aytganimizdek Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning eng katta qizlari hisoblanadi, eng katta farzandlari, farzandlar ichida ham eng kattalari. Akalari bor, ukalari bor, ukalaridan eng mashhuri Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu. Yana Abdurrahmon degan ukalari borligi haqida rivoyatlar bor. Yana Hazrat Umarni 4 ta xotinlari bo'lgan. Bu 4 ta xotinlardan bir qancha farzandlari bo'lgan. Eng kattasi Hafsa radhiyallohu anha hisoblanadilar. Shu o'rinda Hazrat Umar haqlarida bir maqola ham qilganmiz, keng tarqaldi. Bu maqola Hazrat Umar qizlarini ko'mganmi degan ma'nodagi bir maqola edi. Bizda e'tibor bergan bo'lsangiz, hamma biladi, juda ko'p tarqalgan bir mavzu bor. Hazrat Umar safarda bir majlisda o'tirganlarida kuldilar, keyin yig'ladilar. Shunda so'rashdi, nimaga kuldingiz, nimaga yig'ladingiz desa, bir ishim bor, shuni eslasam doim kulaman, bir ishim bor, shuni eslasam doim yig'layman dedilar. Nima deyishganda, safarga chiqsak xurmodan xudo yasab unga sig'inardik, qornimiz ochsa xudoyimizni yeb qo'yardik, bunga eslasam kulaman. Keyin bir qizim bo'lardi, u qizimni tug'ilgan qizim endi tili chiqqan paytida ko'mganman, o'shani eslasam yig'layman degan rivoyatni keltirishadi. Bu juma xutbalarida, ko'p ma'ruzalarda ishlatilgan, bu asossiz ekanligini keltirgan edik. O'sha asossiz ekanligini keltirganimizdagi dalillardan bittasi Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning Hafsadan katta qizlari bo'lmagan. Hafsa eng katta qizlari bo'lgan. Nimaga Hafsani ko'mmaganlar? Agar Hazrat Umar qizlarini ko'mganlari aniq dalil bo'ladigan bo'lsa, nima uchun ko'mmaganlar Hafsani degan savolni beradi ulamolarimiz. Hafsa tiriklar, undan tashqari ammalari bor. Undan tashqari jiyanlarining ichida shunaqa qizlar bor. Hazrat Umarning qabilalari qiz ko'madigan qabila bo'lmagan. Arablarda qizni ko'madiganlar qabilalari bo'lgan. Arablar ichida o'zining qizidan or qiladigan, nomus qiladigan qizini qiz tug'ilsa oborib qabrga ko'madigan qabilalar bo'lgan. Lekin Hazrat Umarga nisbatan bu ishni nisbat bermaslik kerak. Asosan bu ishni shiyalar nisbat bergan. Tarqagan ma'lumot shiyalarning kitoblaridan tarqagan. Illo Ibn Kasirni tafsirlarida Umar degan odamning bir o'zini qizini ko'mganligi haqidagi hikoya keltirilgan ekan. U Umar Hazrat Umar ibn Xattob emaslar. Isbotlanmagan dalillar. Nima uchun Hazrat Umarga nisbatan shaxsiy adovati bor shiyalarni. Mutaassibligi bor shiyalarni. Shiyalar o'zlarining shaxsiy adovatlarini zimdan Hazrat Umarni shunaqangi qahri qattiq, qalbi qattiq odam deb ijtimoiy on shakllantirish uchun tuhmat kampaniyalari o'tkazishgan. O'zlarining asabiyya, ya'ni
o'zlarining ming yillik davlatlarini sindirib qo'yganligi uchun Hazrati Umarga nisbatan tuhmat bunaqangi kampaniyalarni uyushtirishgan. Bu gaplarni tarqatishlikda shiyalarga xizmat qilib qo'yayotganimizni ko'zimizni ochishimiz kerak. Bu rivoyatni bunday holda tarqatmasligimiz kerak. Hazrati Umar qizlarini ko'mmaganlar. Yana bir rivoyat bor, Sahih Buxoriyda kelgan. Bir odam kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga men 10 qizim bor edi, 10 qizimni ko'mganman deydi. Deganda payg'ambar alayhissalom 10 qul ozod qildi dedilar. Deganlarda u odam aytadiki, men tuya boqarman, unaqa qul ozod qilishga kuchim yo'q, pulim yo'q deganda, unda 10 tuya shu 10 bolangning evaziga 10 tuya so'ygin deydilar. Mana shu rivoyatni Hazrat Umar o'zlari rivoyat qilganlar. Umar ibn Hattobning o'zlarining rivoyatlari shu. Roviylarning, ya'ni roviy deganda yana bizni suhbatimizni eshitayotganlar ko'pchiligimiz quloqimizga o'rganib qolgan, to'g'ri tushunamiz, lekin roviy deganda, rivoyat deganda ba'zi bir zumralar, ya'ni ba'zi bir jamoalar ertak to'qilgan, asossiz afsonalarni tushunishar ekan. Roviy rivoyat bu hadisi shariflarni rivoyat qiladigan roviylarning arabcha matni bu, arabcha lug'ati. Roviy degani o'zi sug'oruvchi degani. Rova degani qondirdi degani. O'zidan oldingi odamning rivoyatini to'la to'kis keyingisiga, ya'ni o'zidan oldingi odamning xabarini, aytgan gapini o'zidan keyingilarga aynan yetkazib beruvchilarni roviy deyiladi. To'qigan gap to'qsa, u roviy yoniga kazzob deb qo'shib qo'yiladi arablarda, ya'ni jarh ta'dil ulamolarining ishlarida. Hazrati Umar o'zining qizini ko'mgan odamning rivoyatini qilyaptilar. Hazrati Umar o'zlari rivoyat qilyaptilar. Men eshitdim, u odamga shu rivoyatni payg'ambarimizdan eshitdim. Unga 10 tuya so'yishlikni buyurdilar, deyaptilar. Taqozoi hol degan narsa bor. Agar Hazrati Umar ham tarixda qizlarini ko'mganlari deydi, ko'mganlari sobit bo'lgan deydi, shu rivoyatni qilyaptgan paytlarida, o'zlaridan keyingi odamlarga aytib berayotgan paytlarida, men ham johiliyatda bir qizimni ko'mgan edim, o'shaning evaziga bitta tuya so'ydim keyin, derdilar. Rivoyat odoblarida shu gap bor. Taqozoi hol, holat taqozo qilgan paytda mavzuni qochirib, mavzuni alohida keyin gapirarman demaydi roviylar. O'zlarining boshidan o'tganmi? Meni ham boshimdan shu narsa o'tgan edi, uni qildim derdilar. Demadilarmi? Chunki qilmagandilar o'zlari. Hafsa radhiyallohu anha Hazrat Umarning eng katta farzandlari, uni demak Hazrat Umar undan oldin qizlari borligi va uni ko'mganlari to'g'risida tarixiy asosli dalillar yo'q. Yana Hazrati Umarni Abdurrahmon ismida 3 farzandlari bo'lgan ekan, hammasini Abdurrahmon deb nomlangan ekan. Bular barchasi Hafsa radhiyallohu anhoning ukalari hisoblanadi. Ibn Sa'd o'zi Tabaqot degan kitoblari bor. Tabaqotlarida Hazrati Hafsa radhiyallohu anhoning bitta singillari bo'lgan, oti Fatima bo'lgan degan rivoyatni keltirgan ekanlar. Lekin boshqa kitoblarda, boshqa bir ma'lumotlarda bu gap yo'q. Ya'ni Hafsa onamizni Fatima degan qizlari to'g'risida bitta Ibn Sa'dning Tabaqotlarida rivoyat kelgan ekan. Xolos. Hafsa radhiyallohu anha payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan oldin Hunays ibn Xudofa ibn Adi as-Sahmi degan radhiyallohu anhu sahobaga turmushga chiqqanlar, Makkada turmushga chiqqanlar, musulmon bo'lganlar birgalikda, turmush o'rtoqlari Hunays bilan birga. Keyin makkaliklar o'ta qattiq musulmonlarga azob, ozor yetkazganda Hunays o'zlari Habashistonga hijrat qilganlar. Habashistonga Hafsa onamiz bormaganlar. Keyin u joydan qaytib kelganlaridan keyin birgalikda Hafsa bilan birga Madinaga hijrat qilishgan. Bu
birinchi turmush o'rtoqlari, birinchi juft halollari Hunays radhiyallohu anhu Uhud jangida qatnashganlar, Uhudda og'ir jarohat olganlar, o'sha jarohat sababidan vafot topgan ekanlar. Hunays vafot topgan paytida ya'ni Hafsa onamiz 20 yoshlik qiz bo'lganlar, 20 yoshlik ayol bo'lganlar. Hunays vafot topgandan keyin Hazrati Umar radhiyallohu anhu buni Imom Tabaroniy avsotda keltirgan ekanlar. O'zlari aytadilarki, Hafsa turmush o'rtog'i vafot topgandan keyin Abu Bakrni oldiga bordim. Avval Usmonni oldiga bordim deydilar. Usmonni oldiga borib, Usmonga shu Hafsani olgin, turmushsiz qolib ketdi deb taklif qildim deydilar. Hazrat Usmon bo'pti, men o'ylab ko'ray dedi-da, yo'q bo'lib ketdi deydi. Bir qancha muddat kutdim, yo'q bo'lib ketdi. Hayron bo'ldim. Men qiz taklif qilsam-u, bu nos qilsa degandek, Hazrat Abu Bakrga borgan ekanlar. Ey Abu Bakr, Hafsa ersiz qoldi, shuni olgin sen, o'zim senga nikohlab beraman. Deganlarida Abu Bakr Siddiq aytgan ekanlarki, menga muhlat ber, bir kuni o'ylab ko'ray degan ekanlar. Keyin ertasi kuni kelib, yo'q, men ola olmas ekanman. Deganlarda Hazrat Umar aytadilarki, rosa jahlim chiqdi deydilar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah. Amma ba'd. Bizda telefonimiz qizib ketib qoldi. Qizib, temperaturasi oshib ketib, o'chib qoldi. O'shanga uzilib qoldik. Demak, suhbatimiz Hazrati Hafsa binti Umar radhiyallohu anha haqlarida edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning juhti halollari musulmonlarning, mu'minlarning onasi hisoblanadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollari ichida 4-chi ayol hisoblanadilar. Birinchi payg'ambarimiz alayhissalom Xadija binti Huvaylid radhiyallohu anhoni olgan bo'lsalar, keyin Savda binti Zam'ana radhiyallohu anhoni oldilar. Undan keyin Oysha onamizni olganlar. Oysha onamizdan keyin Hafsa binti Umarni oldilar. Ya'ni Hafsaning birinchi turmush o'rtog'i Hunays ibn Huzofa Uhud jangidagi jarohati tufayli vafot topdi. O'sha vafot topgandan keyin Hazrati Umar Hafsaning tashvishini qilishni boshladilar. Hazrati Usmonga taklif qildilar, Usmon chekindi. Hazrati Abu Bakrga taklif qildilar, Abu Bakr yo'q, men olmayman dedilar. Shunda jahl qilgan ekanlar, jahllar chiqib, nimaga men taklif qilaman u, bular olmaydi deb biroz tushkunlikka tushganlaridan keyin Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari sovchi bo'ldilar va Hafsani qo'shqo'llab berdilar. Nikoh masalasi, nikoh mavzulari avvalam aytganmiz, obro' sharaf mavzusi hisoblanadi. Bir kishiga bir odam kelib sovchilik qilayotgan bo'lsa, bu juda katta e'tibor degani. E'tiborli odamning uyiga sovchi keladi. Ya'ni e'tibor sizni hurmat qilganligi uchun sizni uyingizga sovchi bo'lib kelyapti ya'ni. Bu islom dushmanlari musulmonlarga islom orqali, dinimiz orqali, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam orqali tosh otmoqchi bo'layotganlar, Oysha onamiz to'g'rilaridagi nikohlari, payg'ambarimizning yoki boshqa ko'p nikohda bo'lganlarini ta'na qilishadi. Bu ta'nalarni u oilasida obro'si yo'q, xalq ichida sharaf mavzularidan uzoq bo'lgan dahriylar va islomni shaxsiy adovati bilan yomon ko'radigan, islom harom qilgan narsalarga mubtalo bo'lganligi uchun islomni yomon ko'radiganlar bunga o'xshagan tuhmatlarni qilishadi. Aslida esa inson ijtimoiy mavjudot bo'lganligi uchun hayotda yasharkan siz sizni kimdir e'tiborga olishi, kimdir uyingizni taqillatib kelib, qizingizni menga yoki o'g'limga yoki falonchiga berasizmi deb sovchilik qilishi bu juda katta sharafli mavzu hisoblanadi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin nikah mavzularına alohida to'xtalsangiz, hamma nikohlari qandaydir maqsad asosiga yo'naltirilgan. Hammasi. İlk iymon keltirgan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni hech qachon esdan chiqarmaganlar, u zotga qo'llaridan kelgan yaxshilik qaytarish imkoni bo'lsa, darroq yaxshilik qaytarganlar. O'sha yaxshiliklardan biri qizlariga sovchi bo'lganlar. Oysha onamizga boshqa bir odam sovchilik qilganida Mut'im ibn Adi degan sahoba sovchilik qilganida u sovchiligini to'xtatib qo'ygandan keyin Oishaning onalari Ummu Rumon tashvishga tushgandilar. Ya endi qizimni sovchisi kelmay qoldi, nima bo'larkin, o'tirib qolarmikin, tashvish qilganlar. Mana shu tashvishlarini ustiga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sovchi bo'lganlar. Bu juda katta sharafli hodisa bo'lgan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning boshlari osmonga yetgan, Ummu Rumon o'zlariga sig'may qolganlar. Rivoyatlarda bor, Abu Bakrga aytganlar: "Qizingizga sovchi kelib turdi, keyin to'xtab qolganda tashvish qildim. Endi nima bo'larkan desam, Xudo deganiganda bu qizingiz payg'ambardek zot sovchi bo'ldilar" deb xursand bo'lganlar. Hazrati Umar ilk musulmon bo'lgan va islomning jahriy da'vati uchun quvvat bo'lgan zotlardan edilar. Bu kishi islomga eng og'ir kunlarda quvvat bo'ldilar. Og'ir kunlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yonida turib berdilar. Buning mukofoti o'laroq payg'ambarimiz Hafsaga sovchi bo'ldilar. O'zlarini u kishiga kuyov qildilar. Hazrati Umarni o'zlariga qaynata qilib oldilar. Bu sharaf edi. Bu mukofot edi. Bu u Hazrati Umarning qilgan xizmatlariga evaz o'laroq dunyoning o'zida yaxshilik bilan qaytarish edi. Hazrati Usmon molini yu jonini fido qildi islom yo'liga. Ikkita qizlarini berdilar. Ummu Gulsum bilan Ruqayyani berdilar. Bittalari vafot topsa ikkinchisini berdilar. Ikkinchisi vafot topganda yana qizim bo'lsa yana Usmonga berardim. "Oy, Usmonni uylantirib qo'yinglar" dedilar. Hazrati Ali ilk musulmon bo'lgan yoshlardan uni ham qilgan xizmatlariga evaz o'laroq Fatimani nikohlab berdilar. Mana shu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Hafsani nikohlariga oldilar. Shunda Abu Bakr kelib Hazrati Umarga aytgan ekanlarki, "Sen oldin menga Hafsani taklif qilganingda bosh tortdimmi?" degan ekanlar. "Ha, xafa bo'ldingmi?" "Ha, juda xafa bo'ldim" degan. Keyin payg'ambarimiz sovchi bo'lganlardan keyin boshim osmonga yetdi deganda Hazrati Abu Bakr aytgan ekanlarki, "Hafsani menga taklif qilganingda payg'ambarimiz Hafsa haqida menga gapirgandilar. Hafsaga sovchi bo'lsammikin, Hafsani olsammikin degan taklif maslahat qilgandilar men bilan, uni bilardim. Men Rasulullohning sirlarini o'sha paytda oshkor qilmadim senga. Agar payg'ambarimiz Hafsa to'g'risidagi fikrlaridan qaytganlarida edi, albatta olardim Hafsani. Rasululloh og'iz solganlari uchun men chekindi" degan ekanlar. Bu ham Abu Bakrning sodiq ekanlariga, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning haqiqiy siddiq deb nomlaganlari bejiz emasligiga dalolat qiladi. O'sha turmushga chiqqan paytlarida, demak, 20 yosh bo'lganlar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam 50 dan oshgan vaqtlari, 35 yosh farqlari bor. 55 atrofida bo'larkanlar, ya'ni shunaqa bo'lsa. Demak, Hafsa onamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning 4-chi ayollari bo'ladilar. Hafsa onamizni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ayollari ichida eng rashkchi ayol sifatida taniydi tarixchilar. Ko'p rashk qilar ekanlar. Bir payg'ambarimiz alayhi salomning oilalarida bo'lgan ba'zi bir tushunmovchilikka o'xshagan narsa mana shu Hafsa onamizning rashklari sababidan kelib chiqqan. Moriya Qibtiyaning uyidan qaytib kelganlarida, Hafsaning uyiga kirganlarida payg'ambar alayhi salomning muborak dudoqlaridan asalni hidi keladi. Shunda Hafsa aytadilarki, "Meni uyimga, meni navbatimda, meni kunimda Moriyani uyiga bordingizmi?" deb
qo'shtirno ichida aytay, janjal ko'tarishni boshlaydilar. Ayollar janjal ko'taradi-yu, payg'ambar alayhissalotu vasallamni qizg'anib, nimaga Moriyani uyiga borasiz, meni kunimda, meni vaqtimda deb boshlaydilar janjal. Shunda payg'ambar alayhissalom aytadilarki, shuni o'zimga harom qilsam, rozi bo'lasanmi? Bala deydi. Ha, rozi bo'laman, harom qiling. Shunda payg'ambar alayhissalotu vasallam o'zimga buni harom qildim deydilar-da, hafsaga aytadilarki, buni hech kimga aytma. Buni hech kimga aytma deb buni bekitib qo'yadilar. Lekin hafsa radhiyallohu anha buni Oyisha onamizga aytadilar. Mashnaqa bo'ldi, shunaqa bo'ldi deb sirni ochib qo'yadilar. Sir ochilgandan keyin payg'ambar alayhissalotu vasallam hafsani taloq qiladi. Bir taloq. Taloq qilingan ayollardan bittasi hafsa bo'ladi. Va Alloh subhanahu va taolo bu haqida alohida oyat nozil qildi. Ya ayyuhan nabiy lima tuharrimu ma ahallallohu lak? Tabtagi mardata azvajik. Ayollaringizning roziligini talab qilib, nimaga Alloh sizga halol qilgan narsani o'zingizga harom qilib olasiz? Degan ma'noda oyat nozil bo'ladi. Bu oyat batafsil to'xtalish kerak bo'lgan mavzu. İnşallah vaqtiga kelib to'xtalamiz. Mavzuni hafsaga tegishli tomoni shu. Hafsa radhiyallohu anha rashk qilib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlariga halol narsani harom qilishlariga sababchi bo'ladilar. Va bu sirni aytib qo'yadilar. Va shu sababidan payg'ambar alayhi salatu vasallam hafsani bir taloq qiladilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollari jamoasi ikkiga bo'lingan edi. Imom Buxoriy rivoyat qiladi, anna misa annabiy Muhammad sollallohu alayhi vasallam kunna hizbayni. Ikkita jamoat edilar. Bir jamoani ichida Oyisha onamiz, Hafsa onamiz, Safiya onamiz, Savdo binti Zam'a onamiz edi. Bular bir jamoalar. Qolganlar Ummu Salama va boshqa ayollari bo'lishgan. Ya'ni ayollar 9 ta ayol bo'lgan bitta nikohda ikkiga bo'linib olishgan ekan. Bir jamoat o'zlari alohida gaplashishadi, ikkinchi jamoatga nisbatan, ya'ni konkurensiya qilishadi. Bechara Moriyai Qibtiyya Ibrohimni tug'ib bergan ummu valad bo'lgan, ya'ni o'zi cho'ri edi, ozod bo'lgan ayol. Bu uni uydan qaytib kelganlari uchun o'sha kunduzi asal ichganlar. Shuni odatda er-xotinlik munosabatidan keyin payg'ambarimiz asal ichar ekanlar. Shu munosabatni asalni hididan bilar ekan. Hafsa onamiz shunaqa g'ayratli, shunaqa rashkchi ayol bo'lganlar. Bu albatta fazilat ma'nosida zikr qilinadi. Lekin o'sha sirlarini kelib Oyisha onamizga aytib, shunaqa bo'ldi deganlaridan keyin, bu oshkor bo'lgandan keyin Hafsani bir taloq qildilar. Alloh subhanahu va taolo o'sha qasam ichib menga shu asal ichishlikni o'zlariga harom qilganlari to'g'risidagi qasamlariga kafforat to'lab, keyin Hafsani o'zlarining nikohlariga qaytib oladilar. Hafsa radhiyallohu anhoni o'zlarining nikohlariga qaytib olishlarida ajoyib fazilatli voqea sodir bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, meni oldimga deydilar, Jabroil keldi. Men Hafsani taloq qilgan edim. Hafsani taloq qilganimdan keyin Jabroil keldi. Faqola innalloha ya'muruka an turaji Hafsata fa innaha sawwamatun qawwama va innaha zawjatuka fil janna. Jabroil kelib aytayaptilar payg'ambar alayhissalomga, siz Hafsani qaytadan oling nikohingizga. Bir taloq qo'yganlar, raj'i taloq, ya'ni taloq lafzi aytilsa, qaytadan o'sha taloqni bekor qila olishlik huquqi erda bo'ladi. Agar taloq lafzi bilan aytgan bo'lsa. Uni raj'i taloq deydi, qaytsa bo'ladigan taloq. Hafsani qaytadan oling nikohingizga, chunki u ro'zani sevadigan, kechalari qoyim bo'ladigan ayol. Va u jannatdagi sizning ayolingizdir deb Jabroil alayhissalom payg'ambarimizga kelib shu taklifni qilgan ekanlar. Bu hadis, bu rivoyat Buxoriyda bor.
buni biz Hafsa onamizning fazilatlari sifatida zikr qilamiz. Hafsa onamiz demak shu ma'noda ro'zadorliklari bilan, taqvodorliklari bilan, kechalari qoyim ibodatda yurishlari bilan Jabroil alayhissalomning guvohliklarida shunaqangi ajoyib ayol ekanlarini bizni tarix kitoblarimiz yozadi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qasamlariga kafforat to'laydilar va Hafsa onamizni qaytadan nikohlariga oladilar. Birinchi nikohlarida mahr sifatida 400 dirham mablag' bergan ekanlar. 400 dirham ikkita nisob degan. Hozirgi kunda 16 millionni nisob 32 million bizning hozirgi so'mimizning narxida pul bergan ekanlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vafotlaridan keyin Hafsa onamiz doim uyda uyni lozim tutgan ekanlar. Ko'chaga chiqmay bo'lgan ekanlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vafotlaridan keyin bo'lgan hodisalar ichida ikki o'rinda Hafsa onamizning zikri keladi. Bittasi Qur'onni jamlash mavzusida. Qur'onni jamlash mavzusida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vafotlaridan keyin hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu tashvish qiladilar. Qorilar yo'qolib ketganligidan hazrati Umar bilan maslahat qiladilar. Zayd ibn Sobitni chaqiradilar, qorilarning shayxini va Qur'onni mushafga yozadilar. Mushafga yozib, o'sha mushafni Hafsaning uyiga qo'yib qo'yishadi. U mushaf hazrati Umarga qoladi, hazrati Umar Hafsaga beradilar. Hafsaning uyida qoladi. Keyin Hafsaning radhiyallohu anha ikkinchi shu mavzuda hazrati Umar davrida hazrati Usmonning mushaflari, ya'ni hazrati Usmonning davrida qaytadan yana mushafga bitta mushafga jamlash to'g'risida mavzu ko'tariladi. O'sha mavzuda ham Hafsadan iltimos qilishadi, Qur'onni mushafni berib turadilar. Hazrati Usmon u mushafni ko'chirtirib, Hafsaning mushafini o'ziga qaytib beradilar. Hazrati Umar vafot topganlarida juda mashhur xutbalari bilan mashhur bo'lganlar, chiqib gapirganlar. Hazrati Umarning qizi sifatida, otasining qizi degan laqabni o'shanda olganlar. Ikkinchi muhim hodisa fitna ko'tarilgan sahobalar orasida o'zaro bir-birlarini o'rtalarini urushtirish uchun harakat qilayotgan munofiqlar, ya'ni ba'da zalika zanim sifatiga ega bo'lgan jirkanch ifloslar musulmonlarning orasiga janjal, to'polon, ig'vo, nifoq solish uchun harakat qilishadi. Shu urushlarning ichida hazrati Oyisha radhiyallohu anha Basraga yurish qilmoqchi bo'ladilar. Basraga chiqmoqchi bo'ladilar. Mana shunda ya'ni Usmonning qatli, Usmon radhiyallohu anhoning vafotlaridan keyin Basraga bormoqchi bo'ladilar. Shunda Hafsa onamiz Oyishaga qo'shilib, "Men ham boraman" deganlarida Abdulloh ibn Umar, "Sen o'tir uyda, sen siyosatga aralashma" deb o'tkizib qo'yadilar. Mana shu ikkita hodisa, ikkita voqeada Hafsa onamizning zikrlari kelgan ekan. Vafotlari Sha'bon oyida bo'lgan ekan, Hijratning 41-yilida vafot topgan ekanlar. Madinai Munawvarada vafot topganlar. Vafotlarining davri Muoviya ibn Abu Sufyonning xalifaligi davriga to'g'ri keladi. Marvon ibn Hakam o'sha paytda Madinaning amiri bo'lgan. Marvon ibn Hakam janozani o'qigan va janozalari Baqiyga dafn qilingan. Qabrga Abdulloh bilan Osim degan ukalari tushgan va ularni qabrga qo'ygan ekanlar. Alloh subhanahu va taolo bu zotlardan o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning juhti zavjai mutohharalari bo'lish sharafiga erishgan zotlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning jannatdagi ayollari sifatida tan olinadigan zotlardan, yuqorida aytganimizdek, biroz rashkchi bo'lganlar, rashk qilib har xil gaplarni ayollar o'rtasida gapirarkanlar. Sofiyani Sofiya onamiz bu yahudiy ya qiz bo'lganlar, shuni Sofiya binti yahudiy deb chaqirarkanlar. Ha, yahudiyning qizi. Ajoyib bo'lgan ekanlar, endi o'ylang, o'zlarining kundoshlari ha yahudiyning qizi deb qo'yarkanlar. Jahallariga tegish kerak bo'lsa kerak. Sofiya onamiz bechara juda so'zga chechan bo'lmaganlar. Gap
gap qaytara olmas ekanlar. Kelib Rasulullohga shikoyat qilar ekanlar. Ya Allohning rasuli, men ani bu habsa yahudiyning qizi deyapti. Oysha bo'lsa, men qiz tekkanman, sanlar juvonsanlar deyapti. Zaynab bo'lsa, meni osmondan Alloh o'zi nikohlagan deyapti. Men nima deyish bilmayapman deganda payg'ambarimiz Sofiya onamizga aytar ekanlarki, axir sen aytmaysanmi? Meni dadam, bobom Musa bo'lsa, amakim Harun payg'ambar bo'lsa, erim Muhammad payg'ambar bo'lsa, qanaqasiga mendan ustun bo'lasanlar san demaysanmi deb gap o'rgatar ekanlar. Ayollar o'rtasidagi bunaqangi munozaralarda so'zga chechan bo'lmaganroq, biroz soddaroq bo'lgan Sofiya onamizni shunaqangi orqalaridan qo'llab quvvatlatganlar. O'sha ko'p ta'nalar ichida Hafsa onamiz, demak, Sofiya onamizga ham ba'zi shunaqa gaplarni otib turgan ekanlar. Alloh subhanahu va taolo uzotlardan o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Qiyomat kunida ularning jamoasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bayroqlari ostida qilinishimizni Alloh taolo o'zi bizlarga nasib qilsin. Bugungi suhbatimiz biroz shunday qisqaroq qildik. Yana boshlab oldik. Biz o'z ishxonamizga kelganmiz, ishxonamizda o'tiribmiz. Bu eski, qadimgi kitoblar masalasi bo'yicha biz qo'l yozmalarini ko'rib, o'rganib, tahqiq qilish xonasidaman. Vaqt fursat bo'lganda ba'zilar menga shaxsiy yoki boshqa ba'zi joylarga yozishyapti, bizda ham shunaqa kitoblar bor deb. Agar shunaqangi eski, qadimgi qo'l yozma kitoblar bo'lsa, olib kelinglar bizga. Bu joyda tahqiq qilinyapti, yig'ilyapti, bir joyga jamlanyapti. Inshaalloh ko'pchilikka manfaati yetadi. O'rni kelsa sotib olish imkoniyati ham bor. Hozir bizning tashkilotimiz ekspertlar bahosiga ko'ra narx qo'yadi. Egasi kitobni egalar bilan kelishiladi. Narxga rozi bo'lsa, pul ham berilar ekan. Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilgan bo'lsin. Xato nuqson kamchiliklarimizni o'zi afu aylagan bo'lsin. Savol javoblarga o'tmaymiz. Inshaalloh sekin-sekin savol javoblarga alohida yana suhbatlarda to'xtalishga harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taoloning rahmati, marhamatida bardavom bo'lishligimizda o'zi yordamchi bo'lsin. O'tgan ulamolarimizni Haq taolo o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Bugungi kunda tirik xizmat qilayotgan ulamolarimizga Haq subhanahu va taolo o'zi nusrat bersin. Subhanaka allohumma va bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونطوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته